Assalomu alaykum. Men Harajaboyeva Dilafruz. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti amaliy san'at fakultetining me'moriy yodgorliklarni ta'mirlash yo'nalishi 1-bosqich talabasiman. Barchamizga ma'lumki, yurtimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida 16 mart kunidan boshlab karantin e'lon qilindi va onlayn tarzdagi darslar yo'lga qo'yildi. Shular jumlasidan bizning oliy ta'lim muassasamizda ham onlayn tarzdagi darslar olib borilmoqda. Shular jumlasidan biz talabalar ham berilgan topshiriqlar asosida o'z uy vazifalarimizni bajarmoqdamiz. Sizlarga hozir ulardan ba'zilarini namoyish etib ko'rsataman. Bu mening falsafa fanidan bajargan uy vazifam, ya'ni koronavirusga oid slayd tayyorlash bizga yuklatilgan edi va men ham shunga oid o'z slaydimni bajardim. Bu mening slaydimdan namuna. Mana siz hozir mening koronavirusga oid slaydimni ko'rdingiz. Bu yerda men asosan koronavirusning kelib chiqish oqibatlari, qayerda bu kasallik kelib chiqdi, qanday salbiy oqibatlarga olib keldi, qaysi davlatlarda asosan bu kasallik avj oldi va bizga qay tarzda kirib kelganligini men bu slaydimda namoyish etganman. Rus tili fanidan ham bizga turli xildagi topshiriqlar berildi. Men esa erkin mavzu sifatida o'zim slayd tayyorlashni ma'qul ko'rdim va fanimizga oid ma'lumotlardan kelib chiqqan holatda o'z slaydimni yaratdim. Bundan tashqari anatomiya fanidan ham mana quyidagi vazifalarni biz bajaramiz. Ya'ni bizga masofaviy ta'limda berilgan topshiriqlarni muntazam ravishda internet tarmoqlari orqali kuzatib, hamda shunga ko'ra biz rasmlarimizni chizib o'qituvchilarga bularni jo'natamiz. Ular esa onlayn tarzda baholashadi. Men ham o'z ijodiy ishlarimni uyda davom ettirmoqdaman. Bu juda ham maroqli hamda qiziqarli. Bo'sh vaqtimda rasm chizish ham menga ijodiy zavq bag'ishlaydi. Shu tufayli bo'sh vaqtimda rasm chizishni juda ham yaxshi ko'raman. Bu har bir rassom uchun juda qiziqarli jarayon deb bilaman. Albatta, sizlar ko'rayotgan chora-tadbirlarga amal qilgan holatda uyda qolamiz. Hamda uyda erkin tarzda ijodimizni davom ettiramiz. Men ham bo'sh vaqtlarimda asosan zerikayotganim yo'q. Chunki bo'sh vaqtimda men mana bu turdagi ya'ni detektiv asarlarini o'qishni juda ham yoqtiraman. Ya'ni bunday kitoblarni o'qish insonni mutolaa zavqini bag'ishlaydi insonga. Hamda sizlarga ham mana shunday turdagi kitoblarni o'qib, asos zerikmaslikka chaqirib qolaman. Shular jumlasidan sizlarga hozir o'zimning tengdoshlarim, ya'ni kursdoshlarim qilgan ishlardan namunalarni video tarzida namoyish etmoqchiman. Thank you.
aytganingizdek, biz talabalarning dam olishga aslo vaqtimiz yo'q. Ya'ni bu juda ham yaxshi. Zero uyda zerikib nima qilishni bilmasdan o'tirgandan ko'ra qiziqarli mashg'ulotlar bilan shug'ullanish hamda badiiy kitoblarni o'qib, o'z bilimini oshirish bu juda ham zavqli jarayondir. Sizlar ham o'z ustingizda ishlashdan aslo to'xtamang hamda harakatda davom eting. Bu bizga ijodiy erkinlik zavqini berdi desak, biz adashmagan bo'lamiz. Siz biz uchun ishda qoldingiz. Biz siz uchun uyda qolib, ta'lim olishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun thank you.